Assalomu alaykum. Avtoshahar obunachilari va yangi kelganlar, sog'omonmisizlar? Xo'sh, bugun mana muborak juma kuni hammani juma yomidan mana tabriklagan holda o'rtoqlar. Burilish kanalda, burilish emas, endi boshqa narsa ham ko'rsataylik. Mana bitta akamiz, tanish akamiz ham mana uyda deyishdi. Mana nima deydi? Biyogomiz. Chuvalchang yetishtirdim. Bir ko'rsataymi dedilar. Ko'rsataymi dedilar. Mayli dedim, qiziqdim. Shunga kelibsizlarni ham bir nima deydi? Va ham ko'raydi. Mana syomka qilyapman. Mana ko'rsatishdan maqsad bularda hozir ular adashmasam 2 yildan oshdimi? Ular ham mutaxassis bo'lib ketdilar. Hozir suhbatlarni olamiz. Hozir bir suv sochib olay, ular issiqda hozir qurib qolibdi ichida dedilar. Shunga suvni sochib olsa mana ma'lumotlarni olamiz. Mana gunglar mana tagi to'la biyogomiz, chuvalchang va mana bu tayyor biyogomiz. Mana bular hozir nima deydi, kartochkalarni ham qo'yib qo'yibdi. Mana qurt degan deydiku, o'sha hayvon mol yeydiganlarni ham mana qo'yib qo'yibdi. Mana chirinda bo'lib ular ham bo'ladi. Hozir batafsil ko'rsatamiz. Mana o'rtoqlar sepi mana muzdek qilib qo'ydik, chuvalchaklarga tayyor bo'ldi. Hozir bularni mana egalari mana Qosimjon akam bilan mana haqqini mutaxassislari ulardan so'rab ma'lumotlar olamiz. Assalomu alaykum. Qosimjon aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Qattiqroq gapiravering. Xo'p aka, mana keldik. Uyingizga mana hovliga chiroyli qilib mana ikkita pala saqlab qolibsiz. Hozir bular уже tayyormi bular? Tayyor biyogomiz tayyor. Tayyor biyogomiz chuvalcha. Mana bu biyogomiz mana shu. Mana shu tayyor gunglarni biyogomiz holatga olib kelgani. Olib kelgani buni. Xo'p, endi Qosim aka, buni nima deydi? Yetishtirish tarixini endi aytib bering. Qana qilib qiziqdingiz? Nimalar qildingiz? Ularga qiziqishim sababi o'zimizga garatdan chiqqan gunglarni uchastkaga tashirdik. Endi tashmayapmiz. Mana shu Kaliforniya chuvalchanglar yordamida biyogomiz qilib, o'zimizdan chiqqan gunglarni biyogomiz holatga olib kelib, qo'ni qo'shlarga, parnikchilarga sotib yotibmiz. O'sha so'raganlarga sizlarga ham shuni tavsiya qilamiz. Bu Kaliforniya chuvalchang yordamida biyogomiz ishlab chiqarilsa, bu ekinlarga nihoyatda foydali bo'lar ekan. Mana o'zimizni mevalar ham shuni ichida ham ko'klayapti. Hech qanday zarar bo'lgani yo'q, foyda bo'lsa bo'lyaptiki, zarar bo'lgani yo'q. Xo'p, Qosim aka, endi buni mana hozir chuvalchanglarni qani bizga ko'rsatib bering endi. Mana shu yerda qo'shimcha oziqlar berganman, shuni tayyorlab chuvalchanglarni. Hozir bular qarang. Mana mashinalarda ham chirindiqsi yuradi bular, deyman. Har qanday chiriydigan sabzi po'choq, sabzimi, eski sabzimi, nimaki po'choq bo'lsa ham yurar ekan. O'rtoqlar, mana ko'ringlar. Mana shu holatda zichlikda. Oy-voy. Hozir tayyor bo'pti ular. Hozir mana shu sabzilarga kiyolayotganini tagidagisi bu biyogomiz kuchliligida mana urug'lar ham ko'lab ketib qolyapti. Boshqa olib berganman. Oshqovoqni urug'i tushib qolsa bo'ldi, ko'klab ketib qolyapti. 3 kun 4 kunda shu darajaga kelyapti. 3 kun 4 kunlik a? Qarang, bu biyogomizni o'ziga ham o'sib chiqyapti-da. Biyogomizni kuchi bor, o'sha o'simlikka ona sutidek ta'sir qiladi. Shuning uchun ular darrov ko'klab ketyapti. Tabiiy dorida bu, tabiiy oziqa. Oziqa. Foydali. Hech qanday ximikat aralashmagan. O'sha gunglarni qayta filtrlab ishlab chiqarib va tozaligi toza qilib mana chiqarar ekan, mana chuvalchangdan o'rtoqlar. Mana bu bolalarda ham bular, qarang, kichkinalari ham bor ekan. Hozir rasam och qolgan. Agar buni boshqa och qolgan. Agar bularni boshqa joyga ko'chiradigan bo'lsa, bular rasa yaxshi ishlaydi. Tez biyogomiz qilib beradi. Hozir oziqqa kamligi uchun ular ozigan hozir. Ozigan hozir. Rasa ishtahasi kanday bo'lib turgan payt hozir. Nimani bo'lsa yeyman deb turgan. Nima deshesa yeb. Ana o'rtoqlar, uylaringda ham mana nima deydi? Agrotlarda keng-keng joy bo'lsa, misol uchun agrotlarga bir xillarga suv yaxshi chiqmaydi, suv kamroq joylar bo'lsa ham mana zo'r.
Şu gungdan taşıp koysayız. Yazlı günü de ana aşına kadar nemlap dursak yeyip yata uğradı bunlar. Yeyip yata uğradı bana kegin tüvekde güller geyem zor. Kegin bu perdingler geyem, pomidorlar geyem. Bir pomidorun izleyem kursat ödüz ha? Vay man ona karay. Mahna kız işliydi. Eğer çöğülçen olsaların yetkisi bir an. Gap yok. Maşı derecede yetkisi bir uğramaz. Yetkisi var mı biraz? Şimdi bunu yine de saç iş gerek. Doğru mu hake? Bu çöğülçenlerdi. Bunlar juda mutaxassis bo'lib ketdilar. Buni shuni orqasidan yurib, o'rganib, undan so'rab, bundan so'rab mana shunchalik qilib, mana hozir rasa mana. Mana shu qo'shimcha ozuqa berganimda tayiga kelib olgan shu o'lchanglar mana shular. Meni yaxshi vaqtim bo'lmaydi. Agar buni orqasidan mana men deb yugurib yuradigan odam bo'lsa, juda foydasi juda katta bo'ladi. Agar faqat shu bilan ish qilaman desa, haligi agrat kattalar ko'proq bo'lsa, agar bularda bog' borlar bor, bu yerlar bor. Menda hozir hech qancha emas da bu yerda 40 kvadrat bor xolos. Uchastkada 40 bor, 100 kvadrat bor xolos da menda. Vaqtim bo'lganda kelib qarayman. Bularga suv bo'lsa, bo'ldi, suvni yaxshi ko'radi bular har zamonda o'sha. Qish kunlarida bir haftada bir marta, yozgi kunida bir marta, kuniga bir marta suv quyib tursa yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'ladi. Yozgi kunida kuniga bir marta yeja oshib ketsa, hali nima deydi? Ochiq yerlik bo'lsa 2 marta qilib, qancha namroq bo'lsa, namni yaxshi ko'radi bular. Gunga qo'shib namni yesa namni yaxshi ko'radi, shu namlab tursa tez ishlaydi. O'rtoqlar, telefon raqamlarini mana ekraningiz pastida turibdi. Agar kimdan-kim mana shunaqa qiziq, menga ham maslahatlarni beradilar, ha? Nimaki ma'lumotlar bo'lsa, maslahat beradilar. Agar vodiy ichi bo'lsa, olib borib ham berasizmi, kelishsangiz? Vodiy bo'yicha ham olib borib beraman mana, kelishib qolsak mana deyaptilar. Telefon qilaverasizlar, telefon qilaverasizlar. Bana bemalol yetkazib beraveradilar. Qosim aka, endi bu odamlar qiziqadi. Buni qancha ekan endi? Buni kvadrat bo'yicha sotiladimi? Ha, kvadrat bo'yicha sotiladi. Kvadrat metr bo'yicha. Qancha bo'lar ekan endi buni? Mana shu holatdagisi, ikkita banan karobkadagisi 1 million so'm bo'ladi. İkita banan karobkadagisi. Mana shunday holatda. Qo'lda shunday teri beraman. İkita banan karobkadagisini 1 millionga beraveraman. Ha, qo'lda bittirib bunaqa terib turib. Mana shunday qilib hisob beraman. Mana shunday hisob berasiz. Mana shunday qilib hisob beraveraman. Agar shunda metr kvadratini 5likda solaydigan bo'lsa, 3ta banan karobkadagisi 1 million so'm bo'lyapti-da. Iloji boricha olib borgan joyiga zichroq bo'lib borish kerak. Shuning uchun zichroq bo'lib borish kerak. Qo'lda solingan cho'lchanglar zichroq bo'ladi. Ha. Shuning uchun qo'lda solib imkon darajasida rozi rizochilik bilan yetkazib beramiz. O'rtoqlar, mana endi hozir bularda yana bora Qosim aka, bu beydan boshqa. Beydan boshqa bor. Boshqa uchastkada bor. Boshqa uchastkada bor yana. Yana u yerda ham shunaqami ekan? Cho'lda ham bor. Cho'limiz ham bor, o'sha yerda ham bor. Cho'lda ham qo'ygansizlar. Ha, mana o'rtoqlar, telefon qilinglar, so'ranglar ma'lumotni. Mana yetkazib ham berishaveradi, kelishib qolsanglar. Mana o'sha ikkita banan korobkada qo'lda terib chiroyli qilib beraman, 1 million bo'ladi deyaptilar. 5likda bo'lsa 3tasi. 3tasi, agar 5likda sol beradigan bo'lsa 3ta banan korobkadagi 1 million so'm bo'ladi. Telefon qilinglar, balkim kelishib qolsang yana ham tushib berishaverar. Endi beyda bo'shatish kerak, ha? Endi beyda bo'shatib yana yangi qilish kerak, to'g'rimi? Yangi gung tashlash kerak-da. Shunga mana qiziqinglar, mana telefon qilinglar aka, nima bo'ladi, nima yo'q deb. Bir kunda begum sib qo'yapti bular. Bir kunda. Ha, tashlagan gungimni bir sutkada shunday gunga begumga aylantirib qo'yapti. Begumga aylanib, tayyor o'g'it. Begumimiz kerak bo'lganlar ham telefon qilinglar, mana kimda-kim ekinlaring bo'lsa. Mana o'sha buni o'g'iti ham bor, ha? O'sha o'g'itini buni ajratib qoplab qo'ygan biyogomuslarimiz bor. Tayyori bor. Tayyori bor ekan o'rtoqlar. Qoplilarda ham mana o'sha o'g'itni o'zi kerak bo'lsa ham mana yetkazib beraveraman deyaptilar.
Şu bana ortalar az banaklar demir kursat koy. Valla uzlar endi kartışka piyaz aşa satadılar. Endi aşa ne madide? At kota dedim bunu. At kotlarını. Endi uvalıge. Şular da teşeyim bana. Piyaz poça bana kore yapsılar ortalar. Ular diyem yürürken bular bana. Heşeyler diyem teşap koyuttular. Endi bu haliga da qurib qolmasinda tashlagansiz ta buni. Namlikda saqlab turish. Namlikda saqlab turish. Mana shularni ham bir ko'rlavaringchi. Mana shularni ham ko'ringchi. U salqinga borgan. Bu hozir salqin oftobi. Mana turibdi ekan bayda ham mana o'rtoqla. Bular ham shu salqin sevadi, namni sevadi, salqinroq joyda. Mana mana shu o'g'it o'rtoqla, mana shular mana. Biyagomiz holatga keltirib olgan. Biror dona go'ngi qolmagan. Mana salqin. Shaptallar ham mana egilib sinib ketadi soya tutdi. Voy vo mana. Oho. Bu yerga yaqinda yangi oziqqa tashlandik, shularni kiygan bular. Yangi oziqqa bor-da, o'shanga kiygan. Kiyolaman. Xullas shu o'rtoqlar telefon qilinglar, ma'lumot so'ranglar. Şaşmay abzor kıldık ama özür. Satar akıllar ama demek ki malumat bulsa bir uğradılar. Oğudu siz, oğudu çuval çengi siz, çuval çengi. Yetkisi bir uğradı. O ortalar bana abzor da kıldık. Ona kimde kim şuna kadar joyların bulsa. Diyeyim olal bana. Murojaat qildi, olib borib chiroyli qilib qanab, qilishdan o'rgatib kelaveradilar. Bular mana telefon qilinglar, o'zlari olib borib tushuntirib, nima qilish kerak, hamma yoqni tushuntirib berishadilar. Kelishib qolsanglar, bizga bo'lsa like bosib qo'yasizlar. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar o'rtoqlar. Keyingi videoda ko'rishguncha omon bo'ling o'rtoqlar.